Savollarim juda ko'p, judayam ko'p, lekin javob topilmadi. Topilmadi. O'z ichimni yeb bitirdim, ammo foydasi bo'lmadi. Yo'q. Sani qalbing muzlaganmi? Demak quyosh bo'lolmadim. Xotiramdan o'chirib tashlolmadim ismingni, tandirdagi olovga uloqtirmadim rasmingni. O'z xonamga arqon boylab bosolmadim o'zimni, mehribonim bo'lgan onam ko'rindi faqat ko'zimga. Sevganman doim seni, garchi buni bilmasang-da. Sevganman doim seni, senga buni aytmasam-da. Doimo xayollarim talpinardi sen tomonga, ammo quyosh chiqmayapti qancha kutmay men tomondan. Chiroyli gap boru, hammaga yoqishim shart emas deyishadi. O'zi bandasiga yoqishga hech ham harakat qilish kerak emas. Allohga yoqish kerak. Chunki u ham banda-da, gunohkor banda. U ham xato qildi. Unga yoqaman deb Allohga yoqmay qolishingiz mumkin. Bo'ldi go'zalim, yo'lingdan qolma, endi senga boshqa talpinmayman. Seni xayolingda millionlab bola, meni yolg'izligim ta'sirli va sen haqingdagi har bir asarimda o'sha yolg'izlikni tasvirlayman. Sen sirlaringni hammaga aytasan, demak senga qaraganda sirliman. Menga boshqa qoldimi birga bo'lish holimi? Axir o'zing tashlab ketding, endi menga nolama. Ishon, endi seni ko'changga tushmaydi yo'lim ham, joying qora ro'yxatda, endi xabar yo'llama. Ketaman sendan, qaytmayman orqaga, qolasan yolg'iz va xonangda yig'laysan. Sensiz ham menda har kun baxt tortadi, sen esa asl baxt neligin bilmaysan. Menga boshqa qoldimi birga bo'lish holimi? Axir o'zing tashlab ketding, endi menga nolama. Ishon, endi seni ko'changga tushmaydi yo'lim ham, joying qora ro'yxatda, endi xabar yo'llama. Ketaman sendan, qaytmayman orqaga, qolasan yolg'iz va xonangda yig'laysan. Sensiz ham menda har kun baxt tortadi, sen esa asl baxt neligin bilmaysan.